Kelajak sizni shubhalantiryaptimi yoki xavotirga solyaptimi? Unda bugungi psixologik testimizni tomosha qilib, bu shubha va xavotirlaringizdan birozga chalg'ishingiz mumkin. Salom do'stim, Bilmas Bilar YouTube kanalimizga xush kelibsiz. Kanalda yangi bo'lsangiz, albatta obuna bo'lib qo'ng'iroqchani ham bosib qo'ying. Esingizdan chiqarmay bitta like ham bosib qo'ying. Kommentariyada esa fikringizni kutib qolaman. Demak, boshladik. Yaqin kelajakda sizni nimalar kutayotganini bilib olishni istaysizmi? Unda rasmga diqqat bilan qarang va unga birinchi qaraganingizda ko'zingiz nimaga tushdi? Keksa odam, yuzlar, kichkin toy va ayol. Agar siz rasmda birinchi bo'lib yuzlarni ko'rgan bo'lsangiz, yaqin kelajakda siz xavf ostida emassiz. Bemalol rejalashtirilgan ishlaringizni amalga oshirishingiz mumkin, chunki bu uchun sizning miyangiz ayni tayyor holatda. Va atrofingizdagi insonlar sizga yomonlik tilashmaydi. Lekin shuni ham aytib o'tish joizki, ko'p odamlarga ishonmasligingiz kerak. Atrofingizda faqat sanoqli sinovdan o'tgan insonlar bo'lishiga ahamiyat bering. Yaqin kelajakda esa siz qaysidir maqsadingizga yetishingiz kutilmoqda. Chunki miyangiz bunga tayyor holatda fikrlamoqda. Agar siz bu rasmda kichkin toy va ayolni ko'rgan bo'lsangiz, bu dunyoviy ishlarda va nikohda chiroyli yosh ayolga yoki erkakka muvaffaqiyat timsoli bo'lgan juda yaxshi belgidir. Siz yaqin orada sevgingizni uchratishingiz mumkin. Agar oila qurgan bo'lsangiz, yaqin orada farzandli bo'lishingiz ham mumkin. Sizning tanlovingiz aynan shu haqida xabar beryapti. Agar siz bu rasmda keksa odam tasvirini ko'rgan bo'lsangiz, siz yaqin orada do'stingizdan yordam, yaxshi maslahat yoki ota-onangizdan yordam so'rashingiz kutilmoqda. Chunki sizning miyangiz aynan shunga tayyorgarlik ko'rgan. Atrofdagi muammolar va qiyinchiliklar sizga buni majbur qilishi mumkin. Shunday ekan, maslahat olganda faqat o'zingizga loyiq bo'lgan taraflarni amalga oshirishga harakat qiling. Ba'zan barcha maslahatlar ham yaxshilik olib kelavermaydi. Xo'sh do'stim, siz ushbu rasmda birinchi bo'lib nimani tasvirini ko'rgan edingiz? Albatta kommentariyada yozib qoldiring. Video yoqqan bo'lsa bitta like bosib, obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ng'iroqchani ham bosib qo'ying. Kanalimizdagi boshqa videolarni ham tomosha qiling. Bu mutlaqo tekin. E'tiboringiz uchun rahmat.